Jeffy, tak u nás chod. Tak u nás chod. Jen to hodně budeme, se šup košku jelíce. Jsem na oldy. Bugin dávna bozice. Ve išbor. Bude mám kalbě jedný su košku kere. Mana šo, sýnem biz. Yeni bizni qaysi san'atga origa o'xshayapti? Hozir men fermerlardan so'rayman, chunki fermerlar juda ko'p qo'shiq eshitadi. Tez bo'lib ularni hammasiga hozir bittada Malibu'si bor. Albatta qo'shiq eshitdi. Jamila aka, mana shu sizga biz qaysi san'atkorni eslatyapti? Dildora. Dildora. Qo'sh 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 qo'sh. Dildora deb yozgan shogirdlari qalbini ochganda. Begona emas ekansiz, sizni fikrimni turmush o'rtog'ingizgacha aytyapti. Qoyil, qoyil, salomat bo'l. Voy, shogird ustoziga nafaqat san'ati, balki tashqi ko'rinishi ham o'xshar ekanda. Yaxshi inson albatta mehrini bergani uchun shogirdi ham ustoziga o'xshab qolgan. Bitta guldiroq qarsak yillar ayamaydi.